Dadasi? Dadasi? Ha, Dadasi, telefoningizni ekraniga men rasmimni qo'yib qo'yibsiz-a? Voy, dadasi ko'rib shunaqa xursand bo'ldim. Demak, meni shunchalik yaxshi ko'rib ardoqlarkansiz-da, dadasi. Endi-chi sizga yanada itoatli bo'laman. Hamma ishlaringizni xo'p bo'ladi deb qilaman. Umuman gap qaytarmayman, dadasi. конечно, xotin. Sani-chi? Vahshiylarcha sevaman, tushunyapsanmi? Voy, yo'g'i. Xotin, men seni vahshiylar sevaman, tushunyapsanmi? Sen meni borimsan, butun jahonimsan. Sen bilmaydigan yana bitta sabab bor-da. Mana shuning uchun rasmni qo'yganman. Voy, bundan ham kuchliroq sabab bormi? Albatta, xotin. Bu gaplarni eshitish uchun aniq o'tirib olish kerak. Qani o'tirchi? Voy, albatta dadasi, o'tiraman. Xo'sh, qanday sabab ekan? Bilasanmi? Erkak kishini boshida shunaqa ko'p muammolar o'tadi. Bu yoqda kredit, oilani boqish, ko'chadagi muammolar, ishdagi muammolar, ota-onaga qarashish, xullas dahshatli muammolar ko'pda. Erkak shuning uchun ba'zida siqiladi, ba'zida yig'laydi. Mana shu paytda shunday telefonim olamanda sani rasmingga qarayman. Voy, shunda biroz yengil tortasizmi? Конечно. Yo'q. Mana shunday muammo turganda, mana muammolar nima bo'pti deb biroz yengil tortaman. Nima? Xotin, sen menga bespashshatning motivatsiyasan. Shunda hozir sevgi haqida gaplashyapmizmi? Конечно. Nyam. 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 Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben giderken hiç umudum kalmamışken bir gün